dahshat keladi. Bekbulat 5 minut 5 sekund ichida bir bagajka suv ichdi. Mana qaranglar. Bagajka mana shuncha, mana qo'limda. Qarang, qo'lim bilan bir xil. Reisman bakir. Totanlar, unday qilishimni oldin bitta qornimni ko'rsatdim sizlarga, qaranglar. Okay, bo'ldi, mana yesin. Endi qarang. O'zga sayyoralikka borsam hech kim ishonmaydi menga. Mana shunga hozir ketadi hammas. Mana ketdi. Va odamlar qo'shilyapti, 100 kishi bo'pti, mana. Videoga olsinglar. Videoga olinglar, ey, gang-gang shit, ketdi. Bunaqasi bo'lmagan hali o'zbek vloggerlar bunday qilmagan do'stlar, men qilganman faqat. Bizlar qilarlar. 3 sekund bo'ldi, menimcha 5 ham bo'lmadi.